Issiq sezonimiz uchun специально samba seriyasi ham keldi yozga. Mazza qilib ishlatiladigan, свежий qilib turadigan shampun, balzam, qizlar, sochlarni terlatmaydi, hidlantirmaydi. Специально летняя серия гель для душа si свежий qilib turadi. Крем для тела, для подтяжки ягодиц, для грудей hamda buni скраб i bor. Специальный, maxsus yozgi освежающая серия и xushbo'y малиновый seriyamiz. Даже mana shunaqa o'zini ichida sovunchali bilan мочалка si ham bor. Seplarga ham solishga, ishlatishga ham zo'r. Buni крем для лица si chiqdi, qaranglar. Oldin крем для лица si yo'q edi, endi полностью bitta komplekt bo'ladi. Так, bu esa sochlarni silliq qiladigan qizlarimiz uchun keratinni effektini beradigan shampun, filler va balzam. Zakazlarni личка ga yozinglar. Sepga ham juda yam chiroyli набор lar yig'ib beramiz, har taraf xursand bo'ladi. Zakazlar личка ga.